Ogoh bo'ling, dahshatli fojia. Rossiyadagi yo'l transport hodisasida o'zbekistonlik haydovchi halok bo'ldi. Rossiyaning Novgorod viloyatida 16 mart kuni yuz bergan yo'l transport hodisasi oqibatida O'zbekistonning bir nafar fuqarosi halok bo'ldi, yana biri jiddiy jarohatlandi. Bu haqida 78.ru xabar berdi. Hodisa M10 Rossiya avtomobil yo'lining 400-kilometrida yuz bergan. Moskva tomondan kelayotgan 33 yoshli haydovchi, ya'ni O'zbekiston fuqarosi, boshqaruvidagi Chevrolet Lacetti xavfsiz masofani saqlamaganligi sababli oldinda ketayotgan 24 yoshli yigit haydayotgan Volkswagen bilan to'qnashgan. Zarba oqibatida Chevrolet qarama-qarshi yo'nalishga otilib chiqib, u yerda 63 yoshli haydovchi boshqaruvidagi DAF rusumli yuk mashinasiga urilgan. Hodisa tufayli Chevrolet haydovchisi tez tibbiy yordam yetib kelgunga qadar voqea joyida halok bo'lgan. Uning 33 yoshli yo'lovchisi esa turli tan jarohatlari bilan kasalxonaga yetkazilgan. Hozirda politsiya xodimlari hodisaning barcha tafsilotlarini o'rganmoqda. Voqea joyida Davlat avtoinspeksiyasi xodimlari va qutqaruv xizmatlari faoliyat olib bormoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, halok bo'lgan va jabrlangan shaxslar O'zbekiston fuqarolari hisoblanadi. Rossiyada avtohalokatga uchragan o'zbekistonliklar. Fevral oyida Prem o'lkasida sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi oqibatida 3 nafar o'zbekistonlik vafot etdi. Hodisa O'zbekiston davlat raqamiga ega Lada Largus avtomobili va Siemens avtobusi ishtirokida sodir bo'lgan.